E, Shvarsenegger o'rtog'im. Yaxshimisan? Zal yo'qmi bugun? Ko'ngilga sig'mayapti, yoqmayapti shu zal. Yur, ketdik. To'xta. Yana uyda o'sha mojaromi? 3 yildan beri farzanding yo'q. Ajrash deb uydagilar qo'ymayapti. Ha, o'rtoq, bu kelinni doktorga ko'rsatmadingmi? Ko'rsatdim. Hammasi joyida. O'zingnichi? To'g'risini ayt. Ayb sanda. Steroid qabul qilasizmi? Shunaqa. Tushunarli. O'shaning urug'lar nolga tushib qolgan. To'xtang, stop, tushunmadim. Steroid deganingiz nimasi? Bu nima?